Bugun mening tug'ilgan kunim. Ammo meni tabriklamang bas. Onalikning unvonin olgan onamgadir tabrik menga bas. Bugun sizga tashakkurnomam. Aytmoq uchun dil otlanadi. Bayram asli tug'ilganniki emas, tuqqanniki hisoblanadi. Tug'ilgan kun muborak deya tabriklamang siz meni bexos, siz onamni tabrikka ko'ming. Meni yaxshi ko'rsangiz biroz. Bugun mening tug'ilgan kunim, ammo meni tabriklamang bas. Onalikning unvonin olgan onamgadir tabrik menga emas. Bugun sizga tashakkurnoma aytmoq uchun dil otlanadi. Bayram asli tug'ilganning emas, tuqqanniki hisoblanadi. Ha, aytgancha, sizga bir go'zal rahmat aytdi tilaklar bisyor. Kelin bo'lib kelar ekanmish, agar sizga yoqsa u dildor. Tug'ilgan kun muborak deya tabriklamang siz meni bexos. Siz onamni tabrikka ko'ming. Meni yaxshi ko'rsangiz bir oz.